Assalomu alaykum futbol muxlislariga. Sizlar bilan Futbol olami kanali. Kanalimiz sizga futbol dunyosidagi eng so'nggi yangiliklarni taqdim etadi. Barcha do'stlarimizga iltimos, kanalimiz o'z holiga qaytish uchun sizlardan 500 ta like so'rab qolaman. Albatta yordam berasiz degan umiddaman. Unda biz boshladik. Omadingizni sinab ko'rishni istaysizmi? Omad silkasi kommentariyada birinchi marta ro'yxatni o'tib, hisobingizni to'ldirganda 100 dollar bonus olasiz va pul ishlashni boshlaysiz. Unutmang, promo kod FUT65. Barchaga omad. Madridning Real klubi Gareth mavsum yakunida ortga qaytarmoqchi emas va futbolchini Tottenham sotib olishidan umid qilmoqda deya xabar bermoqda El Confidencial nashri. Aks holda qaymoq ranglar futbolchiga shartnomasining so'nggi yildagi 15 million euro maoshini to'lab berishiga to'g'ri keladi. Yaqinda ommaviy axborot vositalarida Bayernning qirollik klubiga qaytishiga Zidanning keskin qarshi bo'lgani haqida xabarlar tarqalgan edi. Ma'lumot uchun Uelsi futbolchi ushbu mavsum APRning 12 ta uchrashuvida maydonga tushib 5 ta gol ikkita golli uzatma amalga oshirdi. Londonning Arsenal klubida ijara asosida to'p surayotgan Martin Edegor Madridga qaytmasligi mumkin. Bu haqda Marca xabar beradi. Manbaning ma'lum qilishicha qirollik klubi bosh murabbiy Zidan norvegiyalik futbolchini kelgusi rejalaridagi muhim o'yinchi deya hisoblamayapti. Martin Madridga qaytishi uchun kamida Zidanning jamoadan ketishiga to'g'ri keladi. Topchilar Edegor uchun Realga 40 million euro to'lashga tayyor. Milan jamoasi Napoli himoyachisi Elsey Dom Hyusayni o'z safiga qo'shib olishga urinib ko'radi. Rossiyaliklar MU'dan Diego Dalotni sotib olishi qiyin bo'ladi, sababi MU uni ijara muddati tugagach qaytarib olishi mumkin. Hyusayning Napoliklar bilan amaldagi shartnomasi shu yilning yozida yakuniga yetadi va futbolchi Milanga erkin agent sifatida yo'l olishi mumkin. Turinning Ювентус klubi himoyachisi Giorgio Chiellini faoliyatini klub menejmentida davom ettirishi mumkin. Nikolas Kira xabariga ko'ra, Bianconerilar italiyalik tajribali futbolchiga bu sohada katta ishonch bildirmoqda. Giorgioning amaldagi shartnomasi joriy yil yozda o'z yakuniga yetadi, biroq ikkala tomonning kelishuvini yana bir yilga uzaytirish ehtimoli ham yo'q emas. Joriy mavsum Chiellini Ювентус safida 16 o'yinda maydonga tushdi. Londonning Chelsea klubi Interda top tepayotgan hujumchi Romelu Lukakuni o'z safiga qo'shib olishni xohlamoqda. Aristokratlar Holand uchun kuchli kurash ketayotgan vaziyatda belgiyalik futbolchi bilan shartnoma imzolashni niyat qilgan. The Telegraph nashrining xabar berishicha, London klubi Holand transfer muvaffaqiyatsiz yakunlangan taqdirda Lukakuni ortga qaytaradi. Eslatib o'tamiz, 27 yoshli futbolchi 2011-2013 yillar Chelsea safida harakat qilgan va atigi 15 o'yinda maydonga tushgan. Madridning Real klubi zaxira darvozaboni Andrey Luninni ijaraga berib yuborishga qaror qildi. Bunga ukrainalik futbolchining o'yin amaliyoti yetishmayotgan tinimsiz shikoyat qilgani sabab bo'ldi. Biroq Andreyaning hozircha qaysi klub safiga bor qo'shilishi noma'lum. Shunday bo'lishiga qaramay, qirollik klubi futbolchisini to'g'ridan-to'g'ri sotib yubormaydi. Joriy mavsum Lunin bir marotaba asosiy tarkibdan joy oldi. 508 dasturi asosida ishlaydigan Superkompyuter Ispaniya chempionatining joriy mavsumida g'oliblik uchun da'vogar jamoalarning imkoniyatlarini chamaladi. Unga ko'ra, kompyuter Barselonaning imkoniyatlarini 60% baholadi. Bu borada Realning imkoniyatini 12% chamalagan bo'lsa, Atletico'ning La Ligada chempionlik uchun imkoniyatini 28% teng deya baholadi. Taxminga ko'ra, mavsum so'ngida Barça 85 ochko, Atletico 82 va Real esa 79 ochko to'playdi. Dortmundning Borussiya klubi hujumchisi Erling Haalandning narxini oshirishga qaror qildi. ESPN tarqatgan xabarga ko'ra, Dortmundliklar 2021 yilning yozida norvegiyalik futbolchi uchun da'vogar jamoalardan kamida 180 million euro so'rashmoqchi. Germaniyaliklar ushbu narx asosiy xaridorlar. Manchester United, Manchester City, Chelsea, Bavariya, Real va Barselonani cho'chitib yuborishiga umid qilmoqda. Haalandning Borussiya bilan tuzilgan shartnomasi 2022 yilning yozida boshqa jamoalar futbolchini 75 million euroga sotib olishi mumkinligi haqida band kiritilgan. Haaland 2020 yilning yanvar oyidan buyon Dortmundlar sharafini himoya qilib kelmoqda. Bu vaqt davomida 49 ta bahsdan maydonga tushib, 49 ta gol urdi va 11 ta uzatmani amalga oshirdi. Videoyimiz sizga yoqsa, albatta videoga like bosing va albatta kanalga obuna bo'lish ham esdan chiqmasin. Eng so'nggi tezkor futbol yangiliklari faqat bizda. Xayr, salomat bo'ling. Keyingi videoroliklarda ko'rishguncha.